nima deb o'ylaysiz hozirgi paytda qizlarni so'kib gapirish kerakmi yoki erkalab qilayotgan ishiga qarab agar yomon ish qilayotgan bo'lsa so'kish kerak agar ishiga loyiq bo'lsa erkalash kerak. kerakendi qiz bolani qanaqaligiga Erkalab, eralab chegaradan oshadigan darajada gapirsa manga so'kaman so'kib ham muomala qilish kerak emas ya'ni ja erkalab ham muomala qilish kerak emasda o'rtada meyonada gapir o'rta meyonda gapirish kerak a конечно еркalab u qiz bola bo'lsa qiz bolaga so'kib gapirib bo'lmaydiku gaplashgan qizim bo'lsa ham masalan u bu xato ish qilib qo'ysa ham so'kmayman qilgan ishiga qarab bir xil qizlar bo'ladi ularni umuman so'kib ham bo'lmaydi bir xil qizlar bo'ladi o'zini qilgan ishiga yarasha atvetini oladi qilgan ishiga loyiq so'kaman so'kishni turlari har xil ya'ni sal me'yori bilan va me'yoridan chiqish manimcha me'yoridan chiqmasdan so'kish kerak deb o'ylayman qiz bola baribir bilasizmi nima mani o'zimni uyimda ayol kishi bord ya'ni onam va opam to'g'risini aytsam qiz bolani so'kishga sal cho'chib turaman chunki o'zimni uyimda shunaqa ayol kishi bor ertaga ko'chada ularni ham kimdir so'kishini xohlamaydi o'shaning uchun qiz bolani so'kmaslikka harakat qilaman nima deb o'ylaysiz hozirgi paytda qiz bolani so'kish kerakmi yoki erkalash yo'q so'kish ham kerak emas erkalash ham me'yorida bo'lishi kerak manga shu lekin so'ka ulo qilish keraki ayol kishini bibir tushuntirish kerak erkalab tushuntirsa manimcha qizlarga yoqadi so'kish kerak deb javob beraman qattiqroq turish kerak erkalab я считаю то что матершиные слова а также нецензурная речь выдают воспитание человека so'kib gapirmaslik kerak albatta yaxshi muomalada bo'lib erkalatib masalan yaxshi so'zlar bilan muomala qilsa yaxshi bo'ladi man o'ylayman то что o'sha so'kinishgacha olib kelish kerak emasda bir birini tushunish kerak gaplashayotganda shunaqa yaxshi muomialada gaplashish kerak deb o'ylayman Well, for me it would be somewhere in the middle because well, too much swearing is not good but also So, soat sakkizga telefon qil dedingiz u sakkiz emas <laughs> to'qqizda qildi nima uchun unaqa qilganini agar доказать qilib докладывать qilib bersa yarashib ketaman agar so'kmaysizos yo'q so'kmayman men so'kaman birinchisi bo'lsa agar нормалн hammasi kelishib ketilad lekin qizingiz yaxshi gapirganizdah o'sha xatoni qaytardi keyin odamni o'zida bo'lishi kerakda demak man eni yaxshi tushuntirib ber olmaganman yoki nima deydi o'zi hali yosh hali tushunish darajasiga yetmaganda darajasiga yetmaga да borma degan joyingizga borib qo'y birinchi tushuntiraman nima uchun borganimni so'rayman agar shunday ham tushunmasa so'kib ham o'tirmayman erkalab ham o'tirmayman o'ziga qo'yib beramand просто man o'zim uchun же bilib olardim что u qiz bilan bizarni yo'llarimiz to'g'ri kelmaydi gaplashmayman yo'q undi so'kaman bo'ldi undan keyin gaplashimaydi bitta qilma degan xatosini yana bir marta takrorlab qo'ysan unda ketish kerak bo'ldi ketish kerak yeshiish kerak xato qilayotgan bo'lsa mayli ho'p so'kish kerakunaqa аккуратно so'kish kerak so'kish kerak demak so'kish kerak u qiz boshqa xato qilmaslikka va'da berdi o'h imkon berish kerak imkon berildi yana qaytoni qaytardi tashlab ketish kerak точно tashla ketish kerk urish kerak urish kerak? Urish kerak urish kerak a so'kish kerakmi urish so'kish kerak emas yo'q qarang urishda nima qilib urish kerak so'kmasdan urish kerakmi yoki qo'l bilan urish kerakmi yo'q so'kmasdan chiroyli qilib tushuntirib kerak-da. tushuntirib gapirish kerakda kulib oling kuliboling если это я считаю то что нужно смотреть в каком регионе живет человек Вот, допустим, если он живет в Западе, то там это приветствуется, то есть матершинные слова. Ученые еще выяснили то, что человек, который матерится, он э, выпускает из себя весь негатив. А ярко с чунадиган яхши босы, хады дам ашмиды, битта кыган айбадан кен, уже более нормальный гя пырсы, чун болады. Хата ишкыган болса хам, барбар копалик, сукыныш барбар копалик болады, уже им чун. manimcha bu so'zlarni ishlatmaslik kerak u ham emas bu ham emas o'rtacha gaplashish kerak o'rtacha gaplashish kerak erkalab yaxshilab muomala qilish kerak telefon qilyopsiz dugonasiga qilyapsiz hech kim hech qayrdaligini bilmaydi keyin telefon qildi assalomu alaykum ozod aka dedi ho'p qayerda edingiz deyapsiz javob bermadi bo'ldi rahmat ko'rishdizko'rishdiz so'kasizmi erkalaysizmi ko'rishmayman yo'q ko'rishdiz lekin o'zi keldi o'zi keldi nima qilasiz xayr deb olaman ozod aka uzur dedi orqagizga qarang orqangizda katta sovg'a salomlar o'sha ikki uch soat sizga sovg'a tayyorlash bilan o'tkazgan erkalayman erkalaysiz lekin so'qib qo'ydingiz uzr so'rayman uzr so'raysiz aqlli qizlarni manimcha yana yam aqlli bo'lish uchun mani so'kishsa kerak deb o'ylayman